Muhammadali ukajonim, men siz bilan bitta jamoada ishlaganimdan juda ham xursandman. Uni arzimas bo'lsa ham olib qo'yasiz, uka. Men ham shunday jamoa bilan ishlaganimdan xursandman, aka. Ustoz, sizda insonni shogird bo'lganimdan faxrlanaman. Arzimas bo'lsa ham ko'p o'rni ko'rasiz. Muhammadali, bugun tug'ilgan kuningiz ekan, uka. Xabarim bo'lmabdi, bo'lmasa u bu narsa olib olar edim. Bolalaringizni baxtiga sog' bo'ling, uka. Hammanglarga rahmat. Juda ham xursand bo'ldim. Bu yerga chaqirishdan maqsad tug'ilgan kun emas. Boshqa masala. Sizlarga ikkita yangiligim bor. Biri yaxshi, biri yomon. Qaysidan boshlashga to'g'risi boshim qotyapti. Ha, mayli. Meni lavozimimdan bo'shatishdi. Endi u lavozimda ishlamayman. Uka, bu kursi hech kimga vafo qilmaydi. Senga ham vafo qilmabdi. Xizmat bo'lsa aytaverasan. Aka, qilgan ishlaringizga meni aralashtirmang. Meni aloqam yo'q. O'zi yaqinda kelganman. Siz meni ustozim emassiz. Muhammadali, tinchlikmi o'zi, uka? Nima yordam mendan, uka? Ey onajonim, ey. Duoingiz ijobatiga qarang. Ertalab aka onam duo qiluvdi. Yomonlarni uzoqlashtir, yaxshilarni yondashtir deb. Ikkinchi yangiligim bo'lsa, meni bu lavozimdan bo'shatib, Toshkentga ko'tarishdi. Xato qilishingni begonalar emas, yoningdagi yaqinlaring kutar ekan.